8-aprel kuni AQShning San Antonio shahrida katta boks kechasi tashkil etiladi. Ushbu boks oqshomida hamyurtimiz Isroil Madrimov ham ishtirok etadigan bo'ldi. Bu haqda bokschining o'zi va tashkilotchi Matchroom kompaniyasi e'lon qildi. Raqib esa AQSh vakili Ralf Igbokue bo'ladi. Isroilning raqibi 2015-yil professional faoliyatini boshlagan. Hozirga qadar 19 ta jang o'tkazgan, shundan 16-tasida zafar quchgan, 7 bor nokaut qayd etgan. 3 ta uchrashuvni boy bergan. Igbokue so'nggi jangini 2021-yil Sergey Bakachukka qarshi o'tkazib, nokaut bilan imkoniyatni boy bergan. Isroil esa 9 uchrashuv o'tkazib, ularni 8-tasida g'alaba qozongan, 1 uchrashuvda durang qayd etilgan. Bokschimiz oxirgi 2 jangini fransiyalik Michel Soroga qarshi o'tkazgan. Birinchisida nokaut bilan zafar quchgan edi, biroq uchrashuv natijasi Soro jamoasining e'tirozlariga sabab bo'ldi. Takroriy jangda shifokorlar uchrashuvni to'xtatishgan va jang durang bilan yakunlangan. Isroil Madrimov mazkur jangga tayyorgarlik ko'rish uchun 26 yanvar kuni AQShga jo'nab ketgan va mashg'ulotlarni okean ortida olib bordi. Eslatib o'tamiz, 8-aprel kuni yana bir hamyurtimiz WBA super chempioni va IBF chempioni Murodjon Ahmadaliyev Marlon Topalesga qarshi jangda o'ziga tegishli unvonlarni himoya qiladi.